Joriy yilda bahorning seryog'in kelishi qishloq xo'jaligi ekinlarining o'z vaqtida parvarishini olib borishda azamat dehqonlarimiz zimmasidagi mas'uliyatning yanada oshishiga sabab bo'ldi. Milliy boyligimiz hisoblangan g'o'za parvarishi borasidagi ishlarni tashkil qilish ham shular jumlasidandir. Ming mashaqqatlar bilan undirilgan paxta parvarishini o'z vaqtida olib borish, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida bajarish orqali Ellikqal'a tumanida kuzda oladigan mo'l hosilimizning poydevori yaratilmoqda. Hozir shu haqda. Ellikqal'a tumanida joriy yil paxta hosili uchun har bir fermer xo'jaligi rahbari mas'ullari o'zlarining ixtiyoridagi kultivatorlardan samarali foydalanib, g'o'za maydonlarini chopiq qilish, begona o'tlardan tozalash, yaganalash va zararkunandalarga qarshi kurashish ishlarini tizimli tashkil etishga alohida e'tibor qaratmoqda. Xuddi shunday fermer xo'jaliklardan biri Saxtiyonlik Botir ota fermer xo'jaligidir. Ushbu fermer xo'jaligining tajribali fermerlari fidoyi dala mehnatkashlari hozirgi o'ta mas'uliyatli pallada sifatli bajarilgan agrotexnika tadbirlari tufayli yaratilajak mo'l hosil, undan keladigan daromaddan eng avvalo o'zlari, qolaversa jamiyatimiz katta naf ko'rishini yaxshi biladi. Qishloq xo'jaligini yanada rivojlantirish bo'yicha olib borilayotgan islohotlarni chuqur his etadi desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Buni fermer xo'jaligining rahbarlari va mehnatkash ishchilari har kuni dala boshida bo'lib barcha zaruriy agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida bajarib, hozirda 3-chi kultivatsiyani ham sifatli yakunlab, sug'orishga tayyor holga keltirganliklardan ham ko'rish mumkin. Bu yil bahor faslining salqin va seryog'in kelishi issiqsevar o'simlik hisoblangan paxtachilikda muayyan muammolarni keltirib chiqardi. Bu esa g'o'za parvarishiga alohida e'tibor qaratishni, ayniqsa kultivatorlardan samarali foydalanish, tuproqni chuqur yumshatish, mayda chopiq qilish, yaganalash, qishloq xo'jaligi zararkunandalarga qarshi kurashish va boshqa agrotexnik tadbirlarni amalga oshirishga o'ta mas'uliyat bilan yondashishni taqozo etmoqda, deydi biz bilan suhbatda fermer xo'jaligi rahbarlari. Ushbu fermer xo'jaligining 56 gektar maydonga ekilgan paxtadan mo'l hosil olish bilan bir qatorda dasturxonimiz mo'l ko'lchiligini ta'minlab beradigan g'allani ham nes nobud qilmasdan yetishtirib olish bo'yicha ham barcha ishlar o'z vaqtida bajarilmoqda. 33.5 gektar yer maydonida pishib yetilayotgan bug'doydan 100 tonnadan ortiq hosil olish niyatlari bor. Shuningdek, 5 gektar yer maydoniga ekilgan sabzavot va poliz ekinlaridan ham yaxshi hosil olib, xalqimiz dasturxonini to'kin-sochin qilish, bozorlarimizda barcha turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining bo'lishini ta'minlash maqsadida ham tinim bilmay mehnat qilinmoqda. Bir so'z bilan aytganda, ushbu fermer xo'jaligining mehnatkash va fidoyi insonlari bugun xalqimiz ularning shijoati, g'ayrat va matonatiga ko'z tikib turganini bir zum bo'lsa-da yoddan ko'tarmaydilar. Dasturxonimiz to'kin-sochin, bozorlarimiz noz-ne'matlarga to'la va arzon, turmushimiz farovon bo'lishi esa ana shunday mehnatkash yurtdoshlarimizga bog'liqdir albatta.